yort quloq va qo'shni bog'bon uzumlari. Assalomu alaykum mening jajji ertak sevar do'stlarim. Yangi ertak tinglashga tayyormisiz? Juda yaxshi. Unday bo'lsa, qulayroq joylashib oling. Hozir men sizlarga ajoyib u g'aroyib voqealarga boy bo'lgan yort quloq va qo'shni bog'bon uzumlari ertagini aytib beraman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Kuz kunlarining birida bo'yi tuya quloqining yarmiga teng keladigan yort quloq ismli bolakay eshakka minib, echkisi uchun o't yulgani dalaga yo'l olibdi. Dala bo'ylab ketgan so'qmoq qo'shnining uzumzoriga tutashib ketgan ekan. Kuz faslida g'arq pishgan uzumzordan jozibadorroq joy bo'lmasa kerak. Uzum boshlari og'irligidan yerga tegib turar, iliq shabada esa ularning xushbo'y iforini yon atrofga taratar ekan. Uzumning bu isi bolakayning ham dimog'iga urilibdi. Qanday xushbo'y! Bunday uzumlarni umrimda ko'rmaganman. Quyosham juda qizdirib yubordi. Salqinda biroz dam olsam yaxshi bo'lar edi. Yort quloq eshakdan sakrab tushib, uzumzorga kirib, yashil barglar orasiga kirib g'oyib bo'libdi. Quyosh nurida to'lanayotgan uzumlarga qarab havasi kelibdi. Shu topda jon deb bir donagina bo'lsa ham uzum yer edim-ku. Ammo birovni bog'ida. Bolakay uzum navdalarini soyasida yotib, qanchalik harakat qilmasin, baribir nigohini g'arq pishgan uzumlardan uzolmabdi. Yorti o'zicha shunday o'ylabdi. Qo'shnining bog'i uzumga to'la. Bir donagina uzib yesam hech narsa bo'lmas. U qo'lini cho'zib, bir bosh uzumni qanday uzganini sezmay qolibdi. Yorti uzumni mazza qilib yeya boshlabdi. Chindan ham qo'shnining uzumi juda mazali ekan. U uzumni rohatlanib yeb turgan vaqtida bog'da qadam tovushlari eshitilibdi. Bu tovush borgan sari yorti tomon yaqinlashib kelaveribdi. Bolakayni vahima bosibdi, chunki bu bog' egasining oyoq tovushlari edi-da. Bolakay qo'shnisi undan ranjimasligini bilsa-da, uyatdan qizarib, yerga tushgan katta uzum boshi ostiga yashirinib olibdi. Shu onda qo'shni bog'bonning ovozi eshitilibdi. Bay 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 bay. Ertadan hosilni yig'ishtirishni boshlashimiz kerak. Bo'lmasa uzumlar nobud bo'ladi. Shu so'zlar bilan bog'bon yerga tushgan uzum boshiga qo'shib, uning ostiga yashiringan mitti yorti quloqni ham savatga solibdi. Bolakay sakrab tushmoqchi bo'lganida ustiga ketma-ket uzum boshlari tushib, mevalar tagidan chiqa olmabdi. Bog'bon savatini to'ldirib, qo'shiq hirg'oyi qilganicha uyi tomon yo'l olibdi. Pishgan uzum ko'zni quvnatar. Ah, ah uzum, sen bunchalar asal. Kuz quyoshi yerni qizdirib, bor taftini xo'p senga atar. Mevang terib kishmish qilamiz. Qish kunlari darmon deb yeymiz. Yorti qo'shnining qo'shiq kuylashiga qoyil qolib, savat ichida turgancha gapirib yuborganini ham
bilmay qolibdi. Ajoyib qo'shiq ekan. Juda chiroyli kuylar ekansiz. Katta rahmat. Bog'bon shu yoshga kirib Savatning gapirishini birinchi bor eshitishi ekan. U xuddi zaharli ilonni ko'rgandek sakrab tushib, Savatni bir chetga uloqtirib, baqirganicha uyiga qarab chopib ketibdi. Bu vaqtda bog'bonning ayoli echkisini sog'ayotgan ekan. Sochlari hurpayib, yugurib kelayotgan erini ko'rgan ayol qo'rqqanidan sut to'la chelakni ag'darib yubordi. Bog'bon esa sira tinmas emish. Shunda ayoli uni qo'lidan yetaklab uyga boshlabdi. Sizga necha marta quyosh tikkaga kelganda dalaga bormang deb aytganman. Mana quyosh urib, oqni qoradan ajrata olmayapsiz. Shunday deb ayol bog'bonni qalin ko'rpachaga yotqizib, boshini nam mato bilan o'rabdi. Ammo bog'bon shunda ham jinlar va so'zlaydigan savat haqida gapirishdan to'xtamabdi. Oxir oqibat ayol savatni izlab yo'lga tushibdi. Bu vaqtda yorti quloq yerga uloqtirilgan savatchadan chiqib, o'ziga o'zi shunday debdi. Bog'bon qo'shni oldida juda uyatga qoldim-da. Avval so'roqsiz uzumini yerdim. Keyin esa o'lgudek qo'rqitib yubordim. Endi esa shu savatni uyiga eltib berib, bir yaxshilik qilay. Shunday deb u savatni olib yo'lga tushibdi. Ammo savatning tagi yerga tegib, yurishga xalaqit beribdi. Shunda bolakay savatning tagiga kirib, uni ikki qo'li bilan ko'tarib, bog'bon uyi tomon yugurib ketibdi. Yugura keta turib, qo'shiq kuylay boshlabdi. Kichkina demang mena, kichkina demang mena, men hammadan o'zarman, men hammadan o'zarman. Bu orada bog'bonning xotini savatni izlab kelayotgan ekan. O'zi yurib kelayotgan, ustiga ustak qo'shiq aytayotgan savatni ko'rgan ayolning o'takasi yorilay debdi. Qo'rqqanidan uyiga qarab qocha boshlabdi. Ammo qoqilib yiqilib tushibdi. Uni battar vahima bosib, bor ovozda qichqira boshlabdi. Voy dod! Yordam beringlar! Odamlar! Bu nima degan gapa? Savatning o'zi yo'l bo'lib qanday kelishi mumkin? Voy dod, yordam beringlar! Bu jinlarning ishi! Kim bor? U yerda yotganicha ovozining boricha yordamga chaqiraveribdi. Yorti quloq esa uning oldiga borib, ayolni tinchlantirmoqchi bo'libdi. Ammo egnidagi choponi savatning bir burchagiga ilinib, uni hech bo'shata olmabdi. Bir chirangan ekan, choponning yarmi yirtilib ketibdi. Bolakay savatdan chiqib, to'g'ri ayol yiqilgan joyga yugurib ketibdi. Kiyimiga tikanlar, qurigan barglar yopishib qolaveribdi. Chakalakzordan chiqqunicha ust boshini chang bosib, ko'rinishi xuddi jinlardek bo'lib qoldi. Bu arada ayolning dodvoyi bog'ni boshqa tarafida ishlayotgan o'g'lining quloqiga yetib borib, u shu zahotiyoq yordamga oshiqibdi. Jon holatda yugurib ketayotgan o'g'lining qarshisidan kutilmaganda na qush va na hayvon ko'rinishdagi bir maxluq chiqibdi. Maxluq ham tezroq, tezroq yordamga deganicha yana uzumzor ichiga kirib ketibdi. O'g'il qo'rqib ketganidan oyog'i toyib, balchiq to'la eski ariqqa yiqildi. Bu arada yortining ota-onasi uylarda o'tirib, paxtadan tushgan pullarni hisob-kitob qilayotgan ekan. Pul kamligi tufayli ularning sanashga ham ko'p vaqtlari ketmabdi. Chol bir tangani olib, uni kissasiga solibdi. Bu pulga yorti uchun
qo'y terisidan tikilgan yangi telpak olib beraman. Men esa bolamga shirin holva olib beraman. Bu uning daladagi yordami uchun sovg'a bo'ladi. Shu vaqtda kulbaga noma'lum maxluq yugurib kiribdi. Uning ovozini eshitib, cholu kampir yortini tanib qolishibdi. Otajon, tezroq qo'shnilarnikiga yuguring. Ularni uyida baxtsizlik ro'y berdi. Uy egasi betob, xotini esdan oldi. O'g'li esa balchiqli ariqda cho'kyapti. Chol darhol qariligini ham unutib, qo'shni uy tomon yugurib ketibdi. Kampir esa yortiquloqni bag'riga bosib shunday debdi. Voy, bolajonim, senga nima bo'ldi? Tunning yarmini qayerda qoldirding? Yangi do'ppingni qayerda yo'qotding? Yonoqlaringni qayerda timdalab olding? Jajji qo'llaring qayerda kir bo'ldi? Onangni qiynama, ayt. Senga nima bo'ldi? Onajon, bularni bari birovning bog'idan ruxsatsiz bir dona uzum yeganim uchun bo'ldi. Yortiquloq aybini tushunib yetdi. Men esa mana shu nuqtada o'z bog'ingda uzum ye. Qo'shni bog'iga qarama, deyman. O'ylaymanki, sizlar ham yortiquloq singari birovning narsasini ruxsatsiz olish mumkin emasligini albatta bilib oldingiz-a? Ha, barakalla. Odob va to'g'ri so'zlik insonni bezovchi fazilat ekanligini sira unutmanglar. Audioertak Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi va Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan taqdim etildi.